Mana jonivor. Aka ukalarim, mana bu karisimiz. Mana bitta ahamiyat qilinglar. Mana bu to'nka zotlardan, mana. Tanigan bilganlar bo'lsa, Farg'onalik Dilmurod akam beruvdilar. Farg'onadan Dilmurod xo'roz sotadilar. O'shalar berganlar shu to'nkani. Mana bu karis oppoq. Oyoqlari tangalarigacha hammasi toza. Mana jonivorlar. To'rtta yutug'i bor bu jonivor, to'rtta. Bir qo'shdik shunga. Xudo xohlasa yaxshi zotlar beradi, Xudo xohlasa. Nasib qilgan bo'lsa.